Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun bir sayohatga taklif qilmoqchiman sizni. Inson ruhining eng chuqurlariga va u yerda turib ayrim savollarga javob qidirishga harakat qilamiz. İnsanlar har xil dunyoga keladi. Kimlardir bir talab bilan keladi. Dunyodan bir talabi bor. Boshqalar qarz bilan keladi bu dunyoga. Qo'lida qarz daftari bor. Birini qo'lida talab daftari bor, birini qo'lida qarz daftari bor. Ustozlar bu yo'sinda anglatganda juda ham tushunarli anglatishgan. Biz ham o'sha yo'ldan nimalardir deyishga harakat qilamiz. Ya'ni bizni ruhimiz qaysi karvonga qo'shilgan? Qaysi taqdir libosida qanday kiyingan? Bu tabii ki chuqur savol. Bu nafaqat bir idrok masalasi. Bu bir hayot tarzi. Bu bir axloqiy me'yorlar. U libos, u karvonda yo'lchilikni nazarda tutib aytyapmiz. Qaysi nuqtadan kirsak qulay bo'lardi suhbatga? Birinchi deylik talab daftari bilan kelganlarni gaplashsak to'g'ri bo'lsa kerak. Ularning ruh holatini anglashga urinsak. Hammada unday emas, lekin qo'lida talab daftari bilan bu dunyoda kezib yurganlarni ko'pini achinarli holda topishimiz mumkin. Ya'ni u bir insonni tasavvur qiling. Tug'ilgan paytdan boshlab bu dunyodan doim engni kutadi. Men eng chiroyli mashinalarda yurishim kerak, eng chiroyli uylarda yashashim kerak. Muvaffaqiyatlilar ichida eng muvaffaqiyatlisi bo'lishim kerak. Baxtlilar orasidagi eng baxtli men bo'lishim kerak. Eng go'zali menga tegishli bo'lish kerak, go'zallari menga tegishli bo'lish kerak. Men bu dunyodagi englarga loyiqman deydiganlar. Bular o'sha qo'lida talab daftari bilan dunyoni aylanib kezib yurganlar. Ular aytishadiki, bu dunyoga boshqa yana kelamizmi, kelmaymizmi? Ya'ni bir maza qilib yashab qolaylik deydiganlar. Bularni sekulyar hayot tarzini yashaydiganlar, dunyoviy hayot tarzini yoki sekulyar fikrdagilar, dunyoviylikka qurilgan fikrlar. Ya'ni buni to'g'ri tushunishingizni xohlardim. Ya'ni u fikr shunaqa fikrki, dunyoni tushunadi faqat. Bu tafakkur tarzini oxiri bormi? Siz bunga ularning o'zi javob bersin. Chunki bu juda qaltis va bir girdobga o'xshaydi. Masalan, bir misol bilan nima qilmoqchiman? Bir mashinangiz bor, tasavvur qiling. Juda ham yaxshi mashina. Bir joyga olib kelib qo'ydingiz mashinangizni, eng zo'ri. Lekin siz mashina olib to'xtagan joydagi boshqalarni mashinasidan sizning mashinangiz zo'r. Hamma bir varakayga sizni mashinangizni maqtashni boshlaydi, tomosha qilishni boshlaydi, orzu qilishni boshlaydi boshqa. Siz biroz g'ururlanib turasiz. Birozdan keyin sizning mashinangizdan-da yaxshiroq mashina kelishi bilan siz o'z-o'zidan bo'ya siz tepadan qarayotgan odamlaringiz safiga qo'shilib qolasiz. Endi siz ham ularga qo'shilib, yangi kelgan mashinani orzu qilishni boshlaysiz, istashni boshlaysiz. Boshqa va boshqa. Bu tugaydimi desiz? Ya'ni bu izlanishning oxiri bormi? Bu izlanishning oxiri yo'q. To'g'ri, siz eng chiroyli uyning egasi bo'lishingiz mumkin, lekin undan ham chiroyli uylar bor har doim. Chiroyliroq topiladi. Eng chiroyli avtomobil sizniki bo'lishi mumkin. Undan ham ustun modeli bor, yaqinda keladi yoki kelib bo'ldi.
samolyot, vertolyot, kema, yat. Nega? Chunki hirsu tamaning bir to'yadigan nuqtasi yo'q. Doim keyingisi, doim yangisi, yaxshirog'i. Buni me'yorlash, ya'ni chegaralash kerakmi? Buni bir me'yori bormi? Desiz, buni siz bu dunyoga qanday munosabat qilishingizga bog'liq. Borlig'ingizga munosabatingiz qanday? Buni tushunib olishimiz uchun endi qo'lida qarz daftari bilan bu dunyoni kezib yurganlar, yashab yurganlar, ularni tushunishga harakat qilamiz. Bir aql bulog'ini tasavvur qiling. U yerdan hamma yoshligida suv ichadi va ilk tafakkurlar u buloqdan suv ichgandan boshlab va ana shu paytdan boshlab u bir qarzdorlikni his qiladi. Qanday qilib qarzdor bo'lmasligi mumkin? Bizni Alloh azza va jalla yaratdi, bizga sog'liq berdi, aql berdi, sihat berdi, salomatlik berdi, bilmadim imkoniyatlar berdi, atrofimizga qarang, ne'matlar ato etdi, davlat ato etdi bizga. Hech narsa bermagan taqdirda ham siz bilan bizni bor qildi, inson qildi. Bilmadim, bir musulmon oilada yaratdi. Dunyoni biror bir joyda isyonkor bir banda bo'lib dunyoga kelishimiz ham mumkin edi. Namozni n harfidan xabar bo'lmaganlar qatorida ham yaratilishimiz mumkin edi. Alloh nomi hech tilga olinmaydigan bir mamlakatlarda bor bo'lib qolishimiz ham mumkin edi. Qarzdorligimizni hali hech narsa bo'lmasa ham bir payg'ambarimizni ummati sifatida yaratilganimiz, oxir zamonga yaqin dunyoga keldik. Ko'p narsalar ertak bo'lmay qoldi. Masalan, bundan 500 yil oldingi inson uchun juda ko'p narsa ertakda eshitilgan bo'lishi mumkin, lekin bugun bizga ko'p narsalar ertakda eshitilmaydi. Ko'p haqiqatlarni, ko'p bashoratlarni ro'yobga chiqqanini, chiqayotganini ko'rayotganimiz uchun ham qarzdormiz. Bu qarz daftaridagi birinchi tushunishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri. Bu ro'yxat tugaydimi? Tugamaydi. Bir chiroq, bir sham, bir ilm, bir irfon bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ulardan qarzdormiz. Agar u kishi bo'lmaganda, u kishiga nozil qilingan kitobi mubinni bizga yetkazmaganida yoki u kitob bo'lmaganida, u kishi sallallohu alayhi vasallam olamlarga rahmat o'laroq yuborilmaganda, Janobi Allohning buyruqlarini bu qadar go'zal yashab bizga ko'rsatib bermaganda, hayotlarida bu qadar go'zal mujassamlashtirmaganida, namunalar, timsollar, ibratli namunalar bo'lmaganida biz bu qarz haqida ham tushuna olmasdik hatto. Ya'ni bu qarzlarni qanday to'lashni hech qachon tushuna olmasdik. Yo'lini bilmasdik, chunki yaxshiki u kishi sallallohu alayhi vasallam bizga buni tushuntirdilar. O'rnaklar bor, misollar bor. Keyin olimlardan, ulamolardan qarzdormiz hammamiz. Men ularni hayotimda borligini eslasam,
Allohni meni yaxshi ko'rishini eslagandek bo'laman. U odamlarni tanishga, ular bilan suhbatlashishga, ularni eshitishga, ulardan bahramand bo'lishga, ular bizni ko'p narsa bilan ta'minlagan Allohning do'stlari, olimlar. Yo'llarimizni yoritib bergan. Ulardan qarzdormiz. Masalan, bizni qishlog'imizdagi fizika o'qituvchimiz Shaymardonov domla olim odam yani. Bir qishloqdagi bolani zehnini o'zgartira oladigan darajada koinot haqidagi tasavvurini zehniga shunday joylab qo'yadi. Butun umr bu mavzuga qaytib bu nima ekan, u nima ekan deb yurmaydigan darajada buni olim qiladi, buni boshqa kim qila oladi? Harakat qila olmaslik odamni sekin-sekin sindiradi. Avval yurish og'ir bo'ladi, keyin esa yurging kelmay qoladi. Og'riq kunlaringizni boshqaradi, orzular esa chetga suriladi. Ammo bu holat abadiy emas. Ko'plar argonni tanlab o'z hayotini qaytadan boshladi. Ular harakatga qaytish bilan yashash zavqini qayta his qildilar. Chunki harakat bu hayotdir. Keyin ota-onamizdan qarzdormiz. Yaxshi onalik qilgani uchun, yaxshi otalik qilgani uchun, ozroq qilgan bo'lishi mumkin, to'g'ri qilgani uchun. Qanaqa bo'lmasin farqi yo'q. Onalar nima 9 oy qorinda ko'taradi. Yuvadi, taraydi, taomlantiradi. Men hech esimdan chiqmaydi. Bir kuni qo'y boqib yurgan paytim, shu qanaqadir o'tlarga tekkanda qo'lim, u o'tda nazdimda bir ilonni zahri tushgan bo'lgan boshqa. Keyin u qo'lim bilan yuzimga tekkanman. Yuzim shunaqa yonishni boshladi, chidab bo'lmaydigan. Xuddi yuzim shu o qadarki bezovtalik, xuddi yuzim terisini shilib tashlagim keladi o'zim. Tinimsiz, ya'ni chidab bo'lmaydi. Nima qilsam ham. Qishloq qo'ylarda amal yuzimga suv muzday daryo suvini nima qilaman, hech nima foydasi yo'q. Uyga keldim. Soat endi shomlar. Faqat bitta holatda yengillayman, shamol tegib tursa. Hech esimdan chiqmaydi. Onam o'sha kuni men tonggacha uxlamadim, onam ham tonggacha uxlamadilar. Boshimda yelpib o'tirdilar. Yosh bolaman endi, 5-sinfda o'qiymanmi, 6-sinfda o'qiyman. Hech jahl qilmadi. O'sha bir tunni uxlamagani uchun siz to'la olasizmi? To'la olamizmi? Bu qarzimiz. Ya'ni bu qarz bizni yelkamizda. Qanaqa qilib bu qarzni qaytarish haqida ham gaplashamiz tabii. Oldin qarzlarni tushunib olaylik deyapman-da. Otamiz tarbiyalaydi, maktabga jo'natadi. Yana bir voqeani aytib beray. O'sha payt qiyin paytlardi, biz maktabga boradigan paytlar, iqtisodiy juda qiyin paytlar edi. Menga 6 yoshdan biz maktabga chiqqanmiz, 1 yil tayyorgarlik bo'lardi, 7 yoshda 1-sinfda boshlardik. Bir oq ko'ylak olib keldi dadam. O'sha payt yana aytaman, endi O'zbekiston mustaqil bo'lgan, juda iqtisodiy ahvol juda yomon boshqa. U ko'ylak juda qichitar ekanda endi. Kun bo'yi ertalabdan kechgacha shu maktabdagi paytimda, maktab ertalab boshlanardi, 4-5 gacha davom etardi. Hatto u yerda uxlardik biz.
shunaqa bezovta qilardi. Lekin men o'ylayman o'sha payt shu ko'ylakni olib berganini o'zi bir ne'matdek ko'rilgan. U meni qichityapti, meni bezovta qilyapti degan narsa haqida gap ham bo'lmagan. Hozirgacha eslayman. Oq ko'ylagim borligi va men maktabga borayotganim unaqa bezovtaliklarning hammasidan oshib tushadigan darajada quvonarli holat edi. Nega? Chunki yangi bir yo'lni boshida edim. Buni ichimdan his qilardim. Nimalardir o'zgaryapti hayotda. Ya'ni harf o'rganaman, o'qishni boshlayman va butun dunyo boshqatdan ko'rinadi ko'zimga. Bola aqli bilan kashf jarayoni edi u payt. Mana shu ham bir qarzdorlikdir. Uni his qilish. Va bu yo'lda, u qarzni to'lash yo'lida sizni bezovta qiladigan narsalarni e'tiborsiz qoldira olish. Men misol olaroq aytyapman, endi esimga kelib qolgan narsalarni. Ya'ni o'sha ko'ylak uchun ham, hatto qichitsa ham bir umr xizmat qilasiz. Duolarni hali aytmayapman. Ularni roziligini olish masalasi juda muhim masala ekanligi haqida nima qilayotganim o yo'q. Ya'ni u juda baland masalalar. Bu narsalar ham bu dunyoni ham oxiratni saodatini kaliti ekanligini bizni qulog'imizga quyib yorishgan. Uf demaslik kerakligini hammamiz yaxshi bilamiz. Oyoqni oyoq ustiga qo'yib o'tirmaslik kerakligini chalishtirib, chalkashtirib ota-onani oldida yaxshi bilamiz. Ularni oldiga tushib olib yurmaslik. Bolaligimizda bizga qanday mehribonlik bo'lgan bo'lsa, boyagi qush bolasini qanotini ostiga olganday, biz ham ularni qanotini ostida katta bo'lmadikmi? Endi biz ham katta bo'lib, qanotlarimiz burgutlar bo'lib, qirg'iylar bo'lib katta bo'ldik endi. Endi biz ham qanotlarimizni yoyib, ularni qanotimizni ostiga olishimiz kerak. Chunki qarzdormiz. Yana qanday qarzimiz bor? Yashayotgan davlatimiz va millatimizga qarzdormiz. Bu tuproqlarni jonini berib, jonini evaziga bizga hadiya etganlar bor. Millat, millat, vatan, vatan deb qurbonliklar berganlar bor. Chegarani qo'riqlayotgan askardan qarzdormiz. Bizga ta'lim bergan o'qituvchidan qarzdormiz. Jonimiz bilmadim og'riyotganda bizga malham berayotgan, malham uzatgan shifokordan qarzdormiz va bularni hammasini yanada yaxshilashga urinayotgan davlatdan qarzdormiz. Yana ham davom etadigan bo'lsak, biz tanigan har bir kishidan qarzdormiz. Agar qo'lida o'sha qarz daftarlari bilan dunyoni kezib aylanib yurgan, umrguzaronlik qilayotgan biri bo'lsangiz, biling, tanigan har bir inson sizga bir yukdir. Yomon yuk emas, ammo yukdir. Go'zal bir yukdir, ammo yukdir. Nimaga unaqa deyapmiz? Agar uning ichida bemori bo'lsa, hol-ahvol so'rash qarzingizdir. Janozasi bo'lsa, ishtirok etish qarzdir. To'yi bo'lsa borasiz. Dardi bo'lsa yechasiz. Nimaga desiz? Chunki bu yukni bizga Alloh yuklaydi. Nega? Chunki bandalarining ishini bandalari orqali hal qiladi Alloh azza va jalla. Sizni bir narsani, bir muammoni yechimi, bir tugunni yechimi olaroq u yerda paydo qilgan bo'lishi mumkin. U odamlar bilan tanishtirgan bo'lishi mumkin. Balki sizni bir muammongiz yechilishi uchun undaydir. Bilmaymiz. Lekin bilganimiz shu.
Allah bu dunyoda bandalarini ishini bandalari bilan yechadi. Sizni sevadi, sevgani uchun ishlatadi. Qarzni to'lashga imkon beradi. To'lang qarzingizni. To'laylik hammamiz. Endi yo'llari bormi desangiz, buni qanaqa to'laymiz desangiz, bu ulkan qarzlar qanday to'lanadi desangiz, javobini bilamiz aslida, juda ham oddiy. Ammo ko'p g'ayrat, jiddiy-jahd talab qiladi. Birinchisi tabiiyki bu ibodatlar, tahorat, namoz, ro'za, haj, zakot. Bu eng minimal talablar aslida. Endi bizga qiyin bo'lganlarini aytaman men. Har bir ishni haqqini berib ado qilish. Ana buni biz har doim esdan chiqarib qo'yamiz. Bu nima degani? Bu haqida o'ylab ham ko'rmasligimiz mumkin. Ko'p aytiladi, ko'p xafa bo'linadi bu narsalardan. Ammo yana ham tuzatish biz uchun juda ham qiyin. Sifatsizlik muammomiz bor. Sifatsizmiz. Ishlarimizda sifatsizlik ko'p. Mansabi, mavqei, vazifasi, sohasi, yoshi, statusi, irqi hech farqi yo'q. Hamma qilayotgan har bir ishini Robbimni rozi qilaman, shuning uchun deb qilsa, qanday rozi bo'ladi Alloh? Uni haqqini berib qilsangiz, sifatli qilsangiz rozi bo'ladi-da. Nima ish qilsangiz farqi yo'q. Osh qilyapman, lekin osh qiladiganlar haqiqatan vazifasini chin dildan qiladi, lekin haqqini berib qiladi. Oshlar xuddi shunday qilish hamma ishni. Bitta hokim viloyatini bir osh pishirganday o'zini haqqini berib boshqarish kerak. O'qituvchi o'quvchini haqqini berib tarbiyalash kerak. Ko'chani supurib yurgan uni o'z haqqini beradi. Taksichi, haydovchi, jamoat xizmatchisi, sudya, prezident, imom, muazzin, hamma o'z vazifasini haqqini berib bajaradi. Bitta hokim nima qiladi desiz, adolatli bo'ladi. Salohiyatli bo'ladi. Loyiq bo'ladi o'tirgan joyiga. Bandani haqqiga rioya qiladi. Deylik hokim hamma ishni yaxshi qiladi. Hozir yuqorida aytganlarimiz hammasi bor unda. Ammo Farhod ishini yomon qilyapti. U Farhod kim? Bog'bon. Ishini sifatsiz qilyapti. Bo'ldi. U hokimning ishi ham o'xshamay turaveradi. Farhod ham ishini sifatli qilish kerak. Murod ham ishini sifatli qilish kerak. Bittasi bilimga shunday keladi. Birinchi bo'lay, magistr bo'lay, doktor bo'lay, ko'p pul topay deb kelsa, bu boyagi talab daftari bilan dunyoni aylanib yurganlarning mentalitetidir. Ammo agar u bu maktabni, bu joyni o'qib, bu ilmni olib, bu vatanga, bu millatga, bu davlatga, otamga, onamga, ummatga, yetimga, suvsizga yordam qilaman. Nega? Chunki qarzdorman. Bu shuur bilan ilm olsa, bilim olsa, yo'lga chiqsa, ana o'shanda u biror narsani olish uchun emas, biror narsa berish uchun talabgor emas, qarzdor. Juda muhtasham falsafa bu aslida. U qarzni to'lash uchun har to'laganda baxtli bo'ladi. Har to'laganda jamiyat yaxshi bo'ladi. Har to'laganda insof, diyonat, odob, axloq joyiga tushaveradi. Haq, huquq. Bir hokim, sudyalar adolat bilan hukm qilishi, u nima derkin, bu nima derkin, u uni odami, bu buni odami demasdan adolat bilan, har xil xavotirlar bilan emas, adolat bilan, kimnidir talabi bilan emas, adolat bilan, qarzdorligini his qilib, u odam oldida, u davlat oldida, u millat oldida, Robbisi oldida qarzdorligini his qilib hukm chiqarsa, bir qarzni to'lash dardi bo'lsa ichida, adolat bilan harakat qiladi, buzolmaydi uni. U haq,
huquq tarafida turadi. Buni otini bir boshqacha aytganda ustozlar aytadi, ibodatni shuuri bilan yashash. She'r yozayotgan ham, davlatni boshqarayotganda ham, qonunni yozayotgan ham, imzo qo'yayotgan ham, hamma ibodatni shuuri bilan harakat qilish kerak deyishadi. Shunda hammasi tuzalib ketadi. Bu o'sha qarzdor kelganini anglagan odam qila oladigan ish. Talabgor qila olmaydi buni. Uni xulqi, uni xulq-atvori, uni shaxsiyatini tuzilishi shunaqa. Hayotga qarashi shunaqa. Hayotni yashash uslubi shunaqa va bu uslub uni u yashayotgan jamiyatni, oilasini, atrofini qutqaradigan. Biz ana shu qarzni to'lash uchun kelganmiz bu dunyoga. Va bu qo'rqinchli narsa emas, bu xursand qiladigan narsa. Bir narsa olish uchun kelmaganmiz. Ibrat olish uchun kelgan bo'lishimiz mumkin, hikmat olish uchun kelgan bo'lishimiz mumkin. Oladiganlarimizni, qarzlarimizni to'lash uchun, ishlatish uchun ham kelgan bo'lishimiz mumkin. Ammo baribir qarzdor o'laroq kelganmiz. Allohga, rasuliga, ummatga, davlatga, otaga, onaga, millatga, farzandlarga, qo'niga, qo'shniga, hayvonlarga. Ko'p aytiladi, ketayotganda 2 metr joyiga ketamiz deydi yani. Ammo qarzdor o'laroq yashasak va qarzimizni to'lashga urinsak, o'sha biz to'lagan qarzlar bittasi o'sha 2 metr joyda yostiq bo'ladi boshga, bittasi ustimizga ko'rpa bo'ladi, bittasi atrof bo'ladi, bittasi deraza bo'ladi, ko'kalamzor bo'ladi. Bizga oziq bo'ladi, gulzor bo'ladi inshaalloh. Atrofimizga, qabrda yotar. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon, yaratganing doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.